Так, Habibullahning yoniga keldik. Biza Xonqadamiz. Xonqa Kurg imindayna. Bu yoqdan bir yerdan kelib Xonqa Kurg'a urilaasiz. Assalomu alaykum, Real Dunyoning real obunachilari. Yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Tandormisizlar? Habibullah zinger tikuv sexi bor. Qachonki shu dinozavr davridan bana tikuvchi bu. Adi san'atkor bo'lsa shu yerga kelib kostyumchalar tiktirgan, konsertine vash tiktirgan. Bizlar ham bir kostyum tikib beradi. Bizlar ham bir gipis kostyumchalar hamma xarob etdi uni. Bek yarashibdi. Endi giyavatish kerak sani, undaymi? 3 bola bilan giya olaman, ey. Zo'r chiqdi. Ko'p odam xoladi, ajoyib bo'ldi. Keyin bir ikki syomkalarda giydik. Законный yarashdi yanki. Ajoyib bo'ldi. Uni yarashgan sababi, bu qarin territoriyani bir o'lchaydigan, bonni belni bir o'lchaydi, beldan bir o'lchaydi. Xullas, hammani bir-bir o'lchab oladigandan, короче, o'zingizni qolipni yasaydi. Qolipni yasagandan keyin cho'tka o'zingizga yopishib tushadi. Xim bo'lib turadi yanki. U demirchilar tushunadi yanki, bir nega girganda to'rvaga bir narsani suqqanda tugi bo'lib giradi deydi-ku. A yopishib tushadi ekanda. Keyin tribunat turibdi, bektadi. Ana shu videolardan ko'rib, chet davlatdan ham klient keldi jo'ra dedi. E dedim. Havo ishonaver, chet davlatdan klient keldi. Bir aylan dedi. Ham bir kostyum tikib qo'yibman, giyib ko'rkani, yarashami, yarashmaymi bir ko'rkan dedi. Shuni ko'rmakka keldik. Bu yerni adresi Xonqani центр i bu yer. Endi Xonqa quruq kadrda ko'rinib turibdi. Shu yerdamiz biz. Ekranda nomer qo'ydim. Kostyum chalor kerakmi, go'ynak kerakmi, futbolka, paltun kerakmi, jaketlar kerakmi, hammasini biratdan bitadi hammasi. Yopishtirib beradi. Yetdik, ko'ramiz. O, ko'plarni to'zdirg'aymiz ang. Shuning demadilar? Ikkinchi pijakingiz ham tayyor. Aynan pasini tushmaydi vajdan kiyib kelibsiz. Axir men syomkada yuradim, bu ham boshida impulsni. Syomkada turardim. Shunga keyin dur dedim. Брат, yana keldik, bir Mana girib endi chiqdik. Ava, mana endi синий krossovka, makasin shu tuflisi, keyin синий jensi, синий futbolka bilan синий Kepka. Shapkani ham ildirib berasiz. Ya komay olib berasiz xudo xohlasa. Mazza bola olmang. Qo'llarni. Buni как раз ina. Buni men ko'pincha odat bo'lib qolgan, men imlattirib yuribman. Shunday keladi. Ha, shunday kiyadi. Ha. Endi bundan ham keladi. Bo'lsa ishlattirib yuribman-da. Ya, bor shu asta asta variant ichida yukini cho'ziladi, qisqasiz. Emblema ham bosilgan. Zo'r. Buni ko'pchilik odam xoladi. Yopishib turganini. Bu syomkalarda нормальный ko'rinadi, o'zingga tushibdi deb. Bormina yozib qoldiringlar. Men o'zimga tushdimi? Нормальный bo'ldimi? Yozib qoldiringlar. Syomkalarda giymakima yaxshi narsa ekan. Yaxshi, удобный da, удобный. Havo. Удобный. Shoyitlar turadi. Bizlar ham bir syomka deymiz, bir batareya qo'yib qo'yamiz, fleshka deb qo'yamiz, bir kisali bir jaket tikib berib bilmayman ekan deb. Buni iloji bormi sizda? Beramiz, beramiz. Ikki shoyitma bir размер ini olsangiz buni. Keyingi kelarimizda bir taxlab bersangiz bo'lar. Ko'yningizda yo'qmi? Yo'q, ay, bu zo'r bog'a. Ya, giyib ko'rdim buni, ibi. Cho'tki narsa ekan. Manga yoq, netdi yarashdi ham yoqdi ham. Hozir chet eldan ham mehmonlar kelayotir, как раз bolalar bor vaqtda bir tushunib beramiz. Yo'q bola. Bo'ldi. Ha, giyam ekan. Havo. Yaxshi молодец. Bu necha pisini topib yuribdi? Nerede? Instagramda. Ha. Ya, Ag'abek bir tushib berib yangi atrof shu vaqt ko'rgan ekanlarda yanında o'zbek odam ishlaydigan. Bilan boraman deb kelibdi u bechora. Молодец. Bu yoqda Instagramni ekraningizda ko'rinib turibdi. Siz ham bir girib ko'rsangiz bo'ladi. Kimlar bu yerdan заказ bergan, kimlar bu yerda vash tiktirgan. Ha, shu narsani ko'rib olsangizlar bo'ladi. Habibullahning nomerini qo'ydim. Telefonlashinglar. Bizlar bir ya pressi bu odamlar uchun ham закон vajdan tikib beradi. Aytib turibdi yana. Bek dedi, sen shu pressni beklab turadi deb aytgansan dedi. Necha odam telefon etdi menda press bor deb dedi. Sen gaplashib o'tirdik. Yo'q, закон yopishib turadi ekan. Haqiqatdan menga yoqdi bu. Oldi, Misol hozir buni to'g'ri aytish kerak Habibulloh. Ko'p odamda qorin masalasi bor. Bor. O'ng'aysiz ovqat yeymiz, bir o'rinsiz yeymiz. Borasiz tashkilot uramiz, yeymiz. Do'ygandan keyin ham o'tirib yeymiz, ikkinchi Tamam, davra ya. bo'ladi. A shu o'rinda bo'ladi ham bu ko'pchilikda bor. Endi shu ovqatlardan yo'lini aytish kerak baribir. Havo, endi bu sog'liqqa zarar lekin. Shundan ham ayting jo'ralar. O'ng'ayga qarab yeb ichinglar. Lekin endi bir kiyim olaman, kostyum chalvor, ko'ylak olaman, lekin o'zimga to'g'ri keladi, uni yo'q deydi odamlar uchun ya. Брат ni nomerini ekranda qo'ydik, telefonlashib kelasizlar. Xonqada Uchpoqda quruq. Bu yarashibdi menga. Boradi, yaxshi kunlarga yeng, sog' salomat Rahmat. Geldi mehmonlar. Havo. Habibulloh, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ish qizg'in qo'ying. Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Chet eldan kelgan mehmonimiz bilan qarang. Ava. Hep 3 ay burun очередь alıp qoyub bular yazdırıb. 3-4 kostyum çalır var, palto görərsə. Ha, har xil цвет dan ha. Sizinki ham tayyor olyapti, xudo Oho. xohlasa sizinki ham beramiz hozir. Bu yarashibdi lekin. Ava, xudo. Ajoyib bo'pti. Endi aytdim-ku, o'zini ham moslab oladi buni. Mehmonimizga yoqdimi ekan? Did you like it? Yes, I like it a lot. It's great. O, yaxshi. Thank you. Demzo. O, yaxshi. Juda yo'q. Ha, tushunadi ekan ku yana, yaxshi. Zo'r. Yo'q, lekin Habibullo zo'r yarashibdi bu. Ha, Zo'r yarashibdi. to'y ekan axbon. Ha, yaxshi. Yani banketine giradigan цвет da. Ha. Ava, yuz oq vana bantarabni shu oq yuz vana коричневый цвет tanlab berib qo'yib. Bu yuzni цвет ini ham qaraydi da. Ava. Ajoyib. Bu nechik tovar bu? Nening tovari bu tovar? İtalyan materialı bilan. Mana shu rezinka. Cho'ziladi salina. Cho'ziladi, sal emas, yaxshi. Удобство si yaxshida. Bu go'nak Ham rangi o'zgarmaydi material. Ava Go'nak. go'naki galstuklari, narsa hamma shu. Ha. Nechik zo'rmi ekan? Yoqdimi? Demzo. Menga yoqadi. O, anaku. Yaxshi. Yashil rakadi. Yangi birisi yashil цвет midi? Birisi? Болотный цвет. Ava. Bundan keyingisi bu. Yana birisi nechik цвет? Qora цвет. Buni ham ko'rsak Hozir bo'ladimi? yana bir 2-3 bor, hozir bor. Ko'ramiz. Bo'ldi, ko'rik qani. Yo, yoqdi deb turibdi-ku. Yani videoni boshida aytganimdek, sizni o'zingizdan qolib oladi, hammani o'lchab, keyin size mos etib chiqaradi. Endi qarang, mendan qolib oldingiz, necha vaqtda amal etadi shu misol 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi? Yo bir Endi oradan vaqt o'tsa chaqirib olasizmi? Sizni o'zgarishingizga qaraydi. Bir ariqlashingiz mumkin, semirishingiz mumkin. Semirsangiz bo'yminka oladi. Shuning uchun bunday стрижный materiallar yaxshida, cho'ziladi. Semirsangiz o'zingiz bilan bitta vam kengayib boradi. Sho'ra yaxshi. Haqiqatdan aytganingizdek, yani kostyum rasmiy bunani пресс ni bilintirmay turadigan qo'shadi. Ko'pchilik videolarda aytdilar, Ava. Нормально, sal ariqlab qilsam deb. Yo ichidan qora ko'ylak kiyganingiz endi. Ish Ama qilib ya узкий kostyum bir qisqan so'ng ikki qanot ariq ko'rsatadi odam. Yurib turgan giyevlarning talabini so'rab turibman. Qaysidan ko'proq talab etib turibdi, qaysi tovardan? Endi giyolar qora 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 цвет цвет ava ketib yechadi. Aylanishmasdan endi har xil цвет kiyaveradilar o'zini tushishina qarab. Ata kecha qara цвет. Ava banniki ham hozir Fransiyadan kelgan mehmonniki ham bular yecha qora kiyadi shu banketlarni endi bularda 2-3 yerda bo'lar ekan narsa. Shuning uchun Tadbiri. Ava 3-4 kostyum chalyapti. Hammasi Asosiy qora yechda shu nerede bo'ladi-da. Hammasini Yechda go'naki bo'ladi, sizdan. Go'naki, galstuk, hammasi bizdan. O'tidi. Ava. Hozir ko'rik qani endi. Bu uchinchi kostyum chalurang. Ava. Yo'q, asosiy shu kostyumlar gechda. Asosiy gechda kiyadi uni shu. Ha. Gechimli. Buni tovari nechikda bor endi? Mana shu итальянский шерсть materiali. Cho'ziladi bu ham. Sal cho'ziladi, lekin bu ariqroq odamni suyak nariroq tovarda o'zini tutib biladigan tovar bu. Ya'ni bo'sh tovar emas. Ha. Gavdani dik tutib biladi, shuning uchun ham ajoyib yopishib turibdi o'zini. Sal qattiqroq bo'ladi demak bu narsa. Ava, sal qattiqroq O'zini bo'ladi. вид ini ushlab turadi. Ava. Ha. Endi bu tovarlarni, bu tovar va bundan oldingisi, undan oldingisi yuvish masalasi nechik bo'ladi buni? Yo, bemalol shu narda yuraveradi. Tortishib qolib, ulab ketish. Yo, unday. Buni holat bo'lmaydi qarang. Yirishadigan tovar emas bu. Go'ynakni ham siz tikdingiz bunda. Ava, bir bosh kelsa, ana shu to'y uchun maxsus tikiladi. Bu polasa nima uchun qo'yiladi o'zi? Palasa endi birinchi ratdan, endi shu oq ko'ylak endi qarni bor odam sal oq va qarnini jalb bildiradi. Sal. Shuni natada ham o'zi na uchun hamda o'zi moda uchun ham ku asosiy. Qo'yasiz. Xoladimi ekan? Yoqdimi? Menga yoqadi. Yoqdimi yaxshi. Rahmat, katta rahmat. O, yaxshi, молодец. Yine. Ajoyib bo'ldi, zo'r yarashdi. Palton yoqdimi? Menga yoqadi. Yoqdi. Yaxshi. Bu paltonni ham hozir bu yerdan tikib ketyapti endi. Ava. Endi van salqin bo'ladi ko'chada. Shu ganda O'zi komplekt hamma natinda bir niyat etib kelgan ekanlar. Ajoyib bir kashmir materialdan qara. Ajoyib, Xudo xohlasa bir 10 yil yedirar, razmeri o'zgarmasa. Shunday sifatli materialdan. Yuvdirib, yo химчистка yapib borib kiyaveradigan tovar bu endi. Ava, shunday material bu ham daralardan. Har tarafdan. Ishi paltonlarda ko'p holda, ya'ni bir bir yopishib qolishi shunday holatda bo'ladi. Bu tovar ham bog'liqmi? Ava, u tovar ham bog'liq. Ya'ni dirabgan tovarlarda bo'ladi. Endi bular kamroq qoladi. Ava, bunda yana ko'rinib turibdi-ku. Oladi uni, ushodan oladi uni. Bu paltona zakaz berilsa mabodo, misol qishda zakaz berilgan kuzda necha vaqtda chiqadi palton? Kesunchalar farqi bo'ladimi? Sezona qaraydi. Yo'q, farqi bo'lmaydi. Endi shunday vaqtni oladi. Ha, baribir shu. Ava, vaqtini qaraydi. Pulunda ne farqi bormi? Ava, pulunda farqi bo'ladi. Bu tovardan kelib chiqib уже. Ava, materialdan kelib chiqdi. Yaxshi, yo'q, zakon yarashdi. Yoqdi axir, a? Perfekt. Молодец. Zo'r. Yana ajoyib bo'libdi. Xoladlarmi? Qaradilar, ajoyib deb so'nib ketdilar-ku. Молодец, довольный mi? Ava, endi shundan kelib nedovolniy bo'lsa bo'lmaydi. Ava. Ava. Endi ya siz ham mehnatni ko'rsatib berib, mehnatingizga baho berishini qarab tursam ya, O'zi настроение sidan bilindi-ku. Ha, shu. Mehmonlar. Endi uni bizani dilida so'zlab turadi, men uncha tushunmadim, lekin yani zo'r dedi, yoqdi menga dedi. Banda Shu. Xorazmni odam tushuntirib turibdi, yopishib turibdi menga deb aytib turibdi dedi, shuni aytaman. To'y ekan, yaxshi kunlar kiysin. Молодец. Ava. To'y yarashadi bizlarga. Yana kelamiz deb ketdilar. Keladi axir, yanki Yoqdi, keladi. ko'rinishi o'zine yopishib tushdi, keladi axir. Ava. Misol paltoni, ko'ynaki, 2-3 komplekt kostum chalvor, shu hammasi menga yoqdi dedi. Misol bir yarmi yoqmay qolishi mumkin dedi, qarab o'tirdim. Yo'q dedi, hammasi cho'tki yopishib turdi. Xullas, довольный. Ava. Chet davlatni talabini javob berish uchun ham staj kerak, опыт kerak, ko'p malaka bo'lishi kerak uning uchun. Ya'ni otam aytadi dedi, hali necha non yeysan, necha ko'ynak to'zdirasan deb. Haqiqat. Aşörləri badan, şunun üçün başdakı videoda aytqanman. Qaçan Habibullah'ın bu. Qaçan Habibullah'ın. Ha bunu kesin çalığını görüb neçə adam, yəni xidmət göstərən ağan, xalq artisti ağan, Haqiqat. aşının professional, öz işini ustası, shunday adama ish buyuraman desangizlar, ina Muratni o'zi bor xizmatda, ekranda nomerlarni yozib qo'ydik. Novi buningdek ishlaringiz bo'lsa, gaplashib ko'rib kelaverasizlar. Qalipingizni oladi, o'zingizga moslatib tushirib beradi. Keyfatib kiyib yurasiz. Sog' salomat. Bizlarni ko'rib turinglar, sizlarga kerakli, foydali videolarni chiqarishda davom qilamiz. Xo'sh, omon bo'linglar. Hammaga zo'r kostyum chalvor, pidjak deymi noydi? Oshvajlar, ko'ynaklar zo'r zo'ri hammaga yarashadi. Yarashtirish ina yangi qo'limda. Qalipni to'g'ratib oladi. Omon bo'ling, xo'sh. Xizmatlar bo'lsa aytaveradi. Albatta.